Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 23 yanvar 23 yil napravlenamiz. Toshkentga qarab jo'naydi. Mana avtobusimizga odam bo'lmasa ham, mana 5 ta 6 ta odam bilan bo'lsa ham, mana qaytyapti. Bu reysli avtobus kutilmaydi. Bo'lgani bilan chiqib ketaveradi aka. Agar bilet kerak bo'lsa, shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaring nasib bo'lsa. Hammasi chotka bo'ladi. Ekrandagi raqamlar 965 212 98 84. Telefon qilaveringlar aka. Toshkentdan Moskvaga qarab yuramiz, Moskvadan Toshkentga qarab yuramiz.